Садик, садик. Hozir ushlab olaman, Masha. Voy. Oyi, Ha, suyulmay o'lgur. Ani Rossiyadan olib kelgan xotincha ismingni chala aytsam, ne indamayapsan? О боже. Mani o'g'lim oti Sardorbek, Sarik emas. Oyi, jahli chiqmasin, ismni qisqartirib aytish qulayroq-da. To'xtasin aka, to'xtasin aka. To'lik. Yomon tegmadimi? Yaxshi tegdi. Mashulya, Mashulya. Uf, jonga tegdilaring, yana nima balo deyapsan? Ha, oyi, Mashani erkalatib shunaqa deyapman. Erkalatib gapirsangiz, rosa aytganingizni qiladi. Ay, yo'q, e. Mashinkamidi? Marshrutkamidi? Ha. Мошенник. Borib idish tovolarni ham yuvib qo'ying, xo'p? Что? Ay, Yulduz konsert qaysi kanalda edi ya? Нет, давайте Дима Билан. Kim bilan? Нет. Тогда Лепс. Yeps. Menga qara, o'g'lim. Mana uning Rossiyadan olib kelding, olib kelding. To'y qilaylik. Man ham shuni aytmoqchi edim, dada. Quda tomonim tanishgani kelayotgan ekan. Маша! Маша! Billing. Мамочка! Menga qara, o'g'lim. Mabodo qaynatgan yo'qmi? Nima? U bilan tanishish kerak-ku. Хорошо, все будет хорошо.